Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar va shirindan shakar jajjit bolajonlarim. Sizlar bilan navbatdagi onlayn faoliyatimizda ko'rishib turganimdan xursandman. Bolajonlar, bu haftamiz mavzusi maishiy texnika jihozlari bizning yordamchilarimiz edi degan mavzu edi, to'g'rimi? Judayam to'g'ri bolajonlar. Biz bugungi faoliyatimizda hafta mavzusidan kelib chiqib applikatsiya ishimizda televizor applikatsiya ishini bajarib olamiz. Bolajonlar, diqqat bilan televizor applikatsiyamizga e'tibor qilamiz. Bu yerga bizlarga nimalar kerak bo'lar ekan? Qora rangli qog'oz va multfilm qahramonlari suratlari bolajonlar. Yana bizlarga yelim, qaychi kerak bo'ladi va oq qog'oz. Bolajonlar, qora rangli qog'ozni olib, ikkiga buklab oldim bolajonlar. O'rtasidan qirqib olaman. Siz ham qaychidan foydalanayotganingizda ota-onangiz bilan birgalikda bajarishingizni iltimos qilaman. Multfilm qahramoni rasmini televizor ekranimizni ham qirqib olamiz bolajonlar. Bolajonlar, ekranimiz qanday shaklda ekan? Judayam to'g'ri. To'g'ri, to'rtburchak shaklida. Hozir men sizlarga topishmoq aytaman. Bu nima ekanligini topasizlar. Radio desam, radio emas. Kino desam, kino emas. Eshitasam so'zini, ham ko'rasan o'zini. Bolajonlar, bu nima ekan? Judayam to'g'ri. Televizor. Televizor bolajonlar, bizlarga nima uchun kerak? Judayam to'g'ri. Biz multfilm tomoshalarini tomosha qilamiz. Ota-onalarimiz esa o'zlari uchun foydali ko'rsatuvlarni tomosha qiladi. To'g'rimi? Judayam to'g'ri. Yana qanday tomoshalar bo'ladi televizorimizda? Judayam to'g'ri bolajonlar. Yana kino. Bolajonlar, mana televizorimiz ham tayyor bo'ldi. Bugungi sizlarga bajarishingiz uchun ikkita vazifa. Albatta menga videosini jo'natishni unutmang. Keyingi onlayn faoliyatimizni ko'rishguncha, xayr bolajonlar.